Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi zakazimizga keldik. Restoranini mana shu banketning zaliga fotozona qo'yamiz. Katta chiroyli qilib yasatamiz. Ichkaridan kuzatib boramiz. Xo'sh, ishimizni boshlaymiz. Hamma narsalarimizni tushirib olganimizdan keyin temirimizni qo'yamiz. Ko'ryapsizlar, ikkita temir oyoq qo'yib, unga kichkinagina temircha qo'yib olib, yaxshilab qotirib olgandan keyin ustiga taxta qo'yibman. Taxtani asosan taxtaga karkaz yasab oldim-da. Qishda ko'ryapsizlar, taxtaga karkaz yasab olsak, mana shunaqa holatda qattiq bo'lib turadi. Keyin bu narsani hammasini banner ustiga qoqamiz. Bannerni qoqish uchun men razmerini, taxtani razmerini to'ch-to'ch qilib kesib oldim. Mana qaranglar. Eniga 2,5, balandligini 2 qildim. Shunga qarab keyin yasadim. Naborot qildim shekilli, balandligini 2,5 qildimda, enini 2 qildim shekilli. Xullas shunaqa adashib ketdim, o'zingizlar bilib olasizlar. Bannerni keyin bir chekkasidan qoqishni boshlaymiz. Steplerda taxtaga qoqib chiqaman va birinchi qoqqanimda qattiq qoqmayman. Nimaga desanglar, uni ko'chirib, to'g'rilab qoqishim kerak bo'ladi. O'shaning uchun nomiga qoqib turamiz. O'rtasini topib olish uchun ko'ryapsizlar, uzoqqa borib qarayapman, tortyapman, to'g'irlayapman. Yana o'sha steplerni qoqqan joyimni chiqarib boshqa talab yana qo'qyapman, чтобы o'sha bannerimizni tekis, chiroyli, hech qanaqa g'ijimsiz chiqishi uchun. Va oxirida tugallatishimga o'sha qiyshiq qolgan joylarni tortib, uni ham steplerda yaxshilab qotirib olamiz. Oxiri hammasini chiroyli qilib tekis qilib tortib olganimizdan keyin tayyor holatini mana ko'ryapsizlar. Tayyor holat tekis bo'lishi kerak. Taxtani o'shaning uchun razmerida olib qoqqan yaxshi. Xullas buni oldiga detalka olib keldim. O'sha zolotistый detalimni olib keldim. Har holda unga zo'r karkazim bor. Shu Yevro fotozonamni karkazini qo'yib olib, ustiga mana shu zolotistый tangachali fotozonamni qo'yibman. Bannerni yoniga dekor bo'lishi uchun. Va albatta tagiga chiroyli qilib yashil gilamimni ham solyapman. Bu ham fon uchun juda chiroyli ko'rinadi. Va qo'yib bo'lganimizdan keyin sekin sharlarimizni pachkasini olib ishirishni boshlaymiz. Ko'ryapsizlar, fonda qanaqa rang bo'lsa, o'sha rangga mos sharlarni olib ishirgan yaxshi. Zolotistый fon bo'lgani uchun zolotistый shar oldim va oq oldim. Ikkalasini kombinировать qilgan holda ikkalasini yasab chiroyli qilib yasatib beramiz. Bu narsaga 3 ta oq, 3 ta zolotistый qilib bitta chetga boshlaymiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, taxtani chetiga shedem uzuncha sharimni qotirib, bunga boylab chiqaman. Eng qulay va eng oson usuli shu. Taxtalarga shedem sharni steplerda qoqtirasizlar-da, keyin o'sha shedem sharni tortib sharimizni, lentali sharimizni yasab chiqsak bo'ladi. Xohlasanglar o'ziga yasab tashlasanglar bo'ladi, xuddi menga o'xshab. Xohlasanglar tayyor bu yerda yasab olib, keyin uni o'sha lentali anaqada shedemni tortib boylab chiqsanglar bo'ladi. Juda qulay bo'ladi va tez ishlanadi. Ko'ryapsizlar, bu ishimga unaqa katta bo'lmagan vaqtda bo'lgani uchun o'zim keldim, bitta o'zim epladim bu narsani. Bunaqa fotozonalarni bitta o'zim bemalol yasatib keta olaman. Keyin narsalarim ham ko'p emas. Bir pasda tushirib oldim. Taxtalar yengil, temirlarim yengil. Unaqa og'ir narsa bo'lgani yo'q. O'shaning uchun tez-tez o'zim tushib vaqtida yasab berdim. Faqat bu ishimga rostdan ham 2,5 soat vaqt ketdi. Va detalkalarimni qo'yishni boshladim. Mana detalkalarda katta zolotistый sharga ham o'sha shedemimni boylab, uni ham sharlarning orasiga zafiksировать qilib qo'yasizlar, qotirib qo'yasizlar. Shunda o'sha detalkamiz chiroyli bo'lib ko'rinib turadi. Va mayda chudalarni ham tiqamiz orasiga, mayda chuda sharlarni ham o'sha yasagan uzuncha lenta sharlarimizga qo'ysak, ya'ni ham pishni variantda ko'rsatib beradi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana effektini ko'ryapsizlar. Va bu shu bilan kifoyalanmadim-da, o'sha burchakka, zolotistый stoykamning burchagiga ham shar ilib, bunga ham detalkalar ilishga qaror qildim. Bu ham chiroyli bir o'ziga xos ko'rinishga ega bo'ldi. Bu narsani o'zingizlar fantaziyalarni ishlatgan holatda yasatasizlar. Har doim shunaqa bo'lish kerak degan gap yo'q. Bu narsani o'zingizlarni fantaziyalarga qarab yasatib berasizlar. Keyingi etapda mana shu uzuncha sharimni birgalikda yasaganmiz. Ko'rgansizlar oldingi videolarimda ham. Shuni ham olib kelib oldim. Bu o'zi вообще ko'p turaverar ekan, umuman push emas ekan. O'shaning uchun buni ham bitta shu detalkaga ishlatgim keldi. Fason qilib
chiroyli chiqdi deb o'ylayman. O'zinglar baho berasizlar va albatta balon sharimiz bor. Prozrachniy o'shalarni ham qo'shib berdim. Klientimiz shu narsalarni xohladilar. Shunaqa narsalarni ham qo'shib bering deganlar uchun bularni ham hammasini ishirib, katta qilib, chiroyli qilib yasatib, skochda naznanka qilib yopishtirib berdim. Tomosha qilamiz, baho beramiz. Like va podpiska bosib qo'yishni ham unutmanglar. Bu ishim uchun men $120 pul oldim.